boşları. Kimdi ne meyen gelik? Kızlar, bilesler mi? Mane, uyda, kuyaşım deyip çakırışadı. Ya, kuyaş gibi okşap çarakla gelinge mi? Ayo, keç kuronla yukalıp kalemem. Kızlar, kızlar. Keçim Munise kelamızı bir hır kiyim olup, o katlan gelip ordu. Şuna katta koy bolu bize ki karıştı. Ule sen takoyla gengemez. Cündeki okşap bir hır kiyinip borgen inge karıştı. Ha, mayli, mayli, mayli kızlar. Keçe, keçe cüdeyim kursan bölüp gittim de. Bitti bola oldum gekelip, yaş kız metro kayırda deyip sürerdi. Vay. Nima g'ursam bo'lib ketdi? Gap otganiganmi? Ayo'q. Mani Toshkentli deb o'ylaganiga g'ursam bo'ldim. Bilasanmi, Indir? Menga Dilaraga o'xshagan, Nigiga o'xshagan, Esfirga qiziga o'xshagan qiz umuman yoqmaydi. Nimaga ozg'in bo'lishgan ekanmi? Buni ko'p yesam semirmaydi, bilasanmi? Urushmanglar, urushmanglar, urushish shart emas. Men tushundim. Sizlar hozir aytmoqchisizlarki, ozg'in qizlar zo'r, to'g'rimi? Sizlar aytmoqchisizlar, punch qizlar zo'r, to'g'rimi? Kelinglar shuni chiroyli hal qiling, to'g'rimi? Deputatlarga o'xshab biz ham bitta debat o'tkazinglar. Kelmagan chiqib gapirasizlar, kim yaxshi, kim yo'q. Demak, boshladik. Biz sizlarga o'xshab bir-birimizni kiyimimizni kiymaymiz. Ha, aylanıp ketay, razmer doğru kemagandan keyin kiymaysan da. Vay zor. Bize, sizlarga o'xshab, 5 mahal ovqat yemaymiz. 10 mahal yeymiz. Lekin semirmaymiz. Abizani bola yaxshi ko'radi. Kim ko'xli? Dumba ko'xli. O'sha bola kimmi ketidan yuradi? Kimmi, kimmi, kimmi? Kimmi sani? O'sha bola kimga uylanadi? Kimga, kimga, kimga? Bizaga. Bizanichi, bag'rimiz keng. Keng, keng. Keng. Ha, endi tasadduq 50-chi razmer bo'lgandan keyin keng bo'ladi da. Jana. Biz 8-chi marta sovg'a olamiz. Ha. Biz ham olamiz. Har kuni. Har kuni. Mana. Bo'y uzunni aqli kalta bo'ladi. To'g'ri. Hozir kilogram haqida gap ketyapti, bo'y haqida emas. Menga qara, mavzudan chetlatilmasin. Hayma. Indira nima dedi? Yo, men nimadir demoqchimanligi hali bilmayman. O'tdimmi, bo'tdimmi? Bo'tdasiz. Bunaqa bo'tdi bo'lsam, biz sizlarni haydab Tombola show qilasiz. Haligi Indira, Indira. Indira? Haligi Indira. Sizga aytadigan bitta haqiqatimiz bor edi-da. Ha, nima, nima? Ha, haqiqat. Ha, anda gapirmoqchi. Haligi aytmoqchi edim, Indira, siz mana bu dumboqlarga ko'rganda ancha ozg'insiz. Ey, do'stlar. Mu bor gapirib olsin, iltimos. Gapirib olay. Azgina, azgina gapirib olsin. Siz nafaqat ozg'insiz, siz hattoki sizni bo'yingiz ham uzun. Uzun, uzun. Baland, baland. Baland. Zo'r. Buni qaranglar. Ozg'in bo'lsam, bo'yim, bo'ylarim baland bo'lsa, nima qilamiz urushib? Farqlaman. Dombomizami? Ozg'inmizami? Ozg'inmizami? Axir, hammamiz o'zbek qizlarimiz. To'g'ri. Va hammamizni bir narsa birlashtiribdi. Bitta kuch. Dugonalar! Kelinglar, kelinglar, qizlar, o'tiringlar, o'tiringlar, sizlar o'tiringlar. Qizlar, bugun zo'r ovqatdagi shahzoda chaqirganman. Nigina, ha,
Şunaqa zo'r oqotdagi shahzoda? Ya, oqotdagi shahzodami? Haligi Indira, mana bitta armonim bor-da. Shu oqotdagi shahzoda deymiz har doim. Ma orzu qilaman shu oqotdagi shahzoda bir kun mas bir kun oq eshakda kirib kelsa-da. Voy! Zo'r, zo'r, shu payt. Eshagini nariyada qo'yib kirib kelsa. Qani o'sha shahzoda? Mana o'sha shahzoda. Mana o'sha shahzoda. Assalomu alaykum. Marf aka, sizni rostdan ham oqotingiz bormi? Eshagim yo'q lekin. Voy. Eshagim yo'qmi? Ha, sizga eshak kerakmi? Malibuingiz bormi? Kimga nima? Xo'z savollar boshlanadi. Hech narsalari yo'q. O'zi xo'z bu bola bechora qiynalyapti. Nechta odam qarg'ab yuribdi. Sizlar nima tilasizlar hozir? Assalomu alaykum, Arif aka. Keling, siz kimsiz? Mana sizga keldingiz. Keling, keling, keling. Kuzatoringlar. Keling, keling. Xullas, Arif aka. Siz bizani chaqirmasligingiz uchun biz sizni chaqirdik. Zo'r qildikmi? Zo'r qildik-a? Oldini olib qo'ydik-da. Oldinda. Xullas, shartlar beramiz, yaxshi o'tdi. Siz oqotaga shahzodasiz va sizga smayliklarni kulib turgan ko'rsatishadi. Tayyormisiz, Arif aka? Shartlarga o'tamiz. Tayyorman. Sizlar tayyormisizlar? Tayyormiz, tayyormiz. Ora qarab biz boshladik. Xush kelibsiz. Arif aka, sizga birinchi savol. Eshitishimizcha, siz aldama meni kursuvini boshlovchi Luiza Rasulova bilan birgalikda boshlagan ekansiz. Lekin qarasangiz, kursuv yaxshi ketmoqda. Va shu yaxshi ketayotgan joyidan Luiza Rasulova chop boribsiz-da. Shunga nima sabab bo'ldi? Shu gap rostmi? Ayting. Kursatuvni birinchi soni test efiri aynan Luiza Rasulova bilan tasvirga olingan. Faqatgina Luiza Rasulova o'tdi, boshlovchi emas. Mehmon qilib taklif qilingan. Keyin Zarina Nizomiddinovani mehmon qilib chaqirganmiz ikkinchi sonida. O'shanda biz Luiza Rasulova bilan boshlovchilik qilganmiz. Lekin afsuski, u ham 3-chi son bo'lib efirga berilgan. Va o'zim ishlagan, mustaqil ishlagan ko'rsatuvim 3-chi syomka bo'lgan. Unda Sevinch Mo'minov mehmon bo'lgan, lekin ko'rsatuvni efirga uzatish bo'yicha 1-chi bo'lib Sevinch Mo'minov efirga berilgandi. Men bitta narsani hozir tushundim, manaqa. O'zim to'g'ri saylovdagi his qildim-da, chiqib ana debatlarda yer beradi-ku o'zi haqida. Bu yerda aniq savol berdi. Siznikimi, Luizanikimi, hamma yo'qmi? Ko'rsatuv meniki. Lekin men o'ylayman, baribir bu menimcha ko'rsatuv Luizaniki bo'lsa kerak, chunki g'ibat ko'rsatuvini, g'ibat qilish ko'rsatuvi kimdan chiqadi? Qizlardan chiqadi. Qizlardan. Ha, endi. Ishimiz bo'yicha sizni ko'pchilik artistlik urmoqchi ekan. Urmoqchi ekan-a? Ha, urmoqchi ekan. Bildik. Nomerman bilasiz-ku? Ha. O'chiring. O'chirib qashang. Biz sizni tanimaymiz, siz bizni. Keyin yana bir narsa, iltimos, hurmatli estradamiz yulduzlari, umuman shou biznes vakillari. Murojaat. Masalan, xorijiy davlatga taqlid qilasizlar, xorijga yoki sharqqa deylik. Masalan, klipingizda ochiq-sochiq kiyinasiz yoki qanaqadir bir holatda harakatlar bajarasiz. Agarda bu nima deb biz jurnalistlar savol bersak, bu Yevropaga taqlid deysizlar. Aynan taqlidni biz ham masalan media sohada yaratayotgan bo'lishimiz mumkin. Aynan mana shu ko'rsatuv orqali ham. O'zingizlarni g'arbga qiyoslayapsizlarmi, talpinyapsizlarmi? Ko'rsatuvda ham o'sha nima deydi? Mana shu talpinishni to'g'ri baholanglar. Menga 20 minutda telefon qilib shuncha dardingiz bor ekan. Shuncha dardlaringiz yig'ilib qolgan ekan, vaqtli raytmizmi dugonalarga chaqirardingiz? Voy, yo'qot qo'yishimiz mumkin Ma'ruf akani. Ma'ruf aka, navoda mashq qoshingizga sal putur yetib, kipriklaringiz uzilib tushsa, biz shogirdlaringiz kimdan shubha qilaylik? Ustoz unga javob berdi. Ayting, bo'lmasa jasorat ko'rsatish kerak. Kimligini aytmayman, lekin uni telefonda menga bo'lgan tahdidini aytaman, o'sha san'atkorni. 20 minutda men haqimda gapirilgan ko'rsatuvni olib tashlang.
Optashamasiz 20 minutda ichida O'zbekistondan yo'qotib yuboraman dedilar o'sha janob. Lekin men 20 minutdagi qaytib qo'ng'iroq qildim, YouTube'dan hech qanaqa ko'rsatuvni optashamadim. Olki assalomu alaykum desam, ko'rsatuvni optashadingizmi dedi. Ko'rsatuvni optashamadim, lekin men hali ham O'zbekistondaman deb telefonni qo'yib qo'ydim, qaytib telefon ko'tarmadim. O'sha akaga tomosha qilib o'tirgandir o'sha odam. Hozir kirib kelsalar ham kerak edi g'onalar shuga. O'sha akaga bitta gap. Akajon bizga umuman aloqamiz bo'lmayapti, biz shunchaki bor yo'g'i taklif qildik. Ha, biz shunchaki mehmonga chaqirdik. Shu aka uchun bitta jasorat. Ha, shunaqa qiling. Shu aka uchun bitta jasorat. Jasorat. Oching, oching. 1, 2, 3. Bu yerda limonlar bor. Va ikkinchisiga garmdori, uchinchisiga sarimsoq piyoz. Rahmat, bilardi. Degina chistok deyishimmi? Sarimsoq piyoz. Savollar endi boshlaymiz, ha? Yo, bo'ldi, siz aniq aytolmadingiz-ku kimligini? Voya, men ustoz. Jasorat! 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 Jasorat, unaqa aytilmaydi. Jasorat emas. Qanaqa? Haqiqatmi jasorat deyiladi o'z aslida. Mana! Voy! Qarang-a, qarang-a. Oxirigacha ikkita tishlasinlar boshiga. Esinglarda yo'q, oldingi safar ma'ruf nima bo'lgan? Yo'q, bugungi ish ertaga qoldirishmadik. Yo'q, hozircha yetadi, hozircha. Dunyo, qolganini tishlab qo'y. Hozircha yetadi. Siriling, siriling, ha, keling. Bemalol o'tirishim kerak-da. Men. Hay, mubor. Oyog'ingni tushir. Yaxshi qiz bolaga o'xshab o'tir, o'tir. Menga savol berish qulaydi. Yo, mana aytdim-man, turmayin o'rnimdan deb. Menimcha yiqitmoqchisizlar mani. Marhamat, savollarni boshlaymiz. Boshlaymi? Zo'r TV telekanalida yomon ko'rgan ikkita ko'rsatuv nomini keltiring. Bacaramizmi? Turmasdan savol bering, Muborak. Muborak, o'tir iltimos. Men ko'tara olmayman. Bu shart og'irroq bo'ladi. Chunki mana bu yerda sarimsoq piyozni hammasini yeyish kerak. Ikkita ko'rsatuv, ha? Ikkita ko'rsatuv nomini. Ayting. Vaqt chegaralangan, lekin Ma'ruf aka. Abdulla mani kechir, iltimos. Zand cho'tni ko'rib qoldim. Hayvonlar haqidagi ko'rsatuvimiz bor. Umuman sayyoramizdagi jonzotlar haqida Abdulla jon boradigan ko'rsatuv bor. Magnit ekan. Ko'rsatuv nomi baklash uchun. Magnit. Eshitmayapti. Abdulla jon, shunchaki ko'zimga ko'ringaning uchun. Marhamat, ikkinchi ko'rsatuvning nomi. Diyonalar cho'lsin. Uchinchisi. Uni o'rtog'i. Bojalar kamon dedingizmi? Uni o'rtog'i. Bojalar community. Mali, mali, mali. Savol qabul bo'ldi, to'g'rimi, Muborak? Endi uchinchi savolga o'tamiz. Yana siz berasizmi? Iltimos, urayotganingizda men divanni urmayman, men yana mana bunaqa bo'lib ketdi. Uchinchi savol. Zo'r TV'da yoqmaydigan, urushib qolgan, gap talashgan uchta boshlovchining nomini ayting. Ayting. Jasoratmi, haqiqatmi? Demak, o'zidan kelib chiqib turibdi. Jasorat. Aldama meni, qo'shiqni qo'yib, bir jasorat ko'rsatsinlar. Qani? Bitta bo'layim, mana. Hammasi, hammasi, hammasi. Oling. Osh bo'lsin. Kameraga qarab. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ma'rufaka, mash kameraga qarab, limonda nimadir bo'lsa, hammasini o'zimga olaman deng. Mandan ham battar ekanlar. 3. 2-chini. Boya zo'r TV'ga kirayotganingizda, yoningizda bo'yi baland zabardast bolalarni ko'rdim. Men Munisa Rizayevada shunaqa ahranalar ko'rganman-da. Endi u qiz bola, siz erkak kishisiz. Ular kim?
Kim? Bizi bölümümüzde de işte yani benim kolumda. Komandam. Şu korsatuğunu açken izleyen ki ula sizi atrofizde girdi kepelek buluşu başladı. Ne bakıyor? Aldın abi var idi. Aldın ula kanaka renksiz miydi? Korma gelme. Aldın siz özü zorluğu yekeme geldiniz. Uşancı korma geldiniz. Keli, keli marfa geldi, keli kıynap taşadık siz neyem, keli geyik. Bitti. Raks olsun, bitti raks. Aycana hamdı marfa ke. Ne alaka? Karsaklarınız. Bugün ki, okuldaki şahzadamız Maruf Kabadılar. Keçirimli bulaylık ahir dünyanı mehir muruvat işaptıradık. Yani dugonalar şovuge avazlarınız. Acayip! Bitti de ya, bitti de. Bitti ya, bitti ya. Maruf Ekege, avazlarınız. Ooo! Yanıma! Yakşı, bar keçirişim yaptım.